Assalomu alaykum, Offside ko'rsatuvining tele tomoshabinlari. Endi kechirib qo'yasiz-ku DJ Pelegrim janoblari. Bitta kechgan odam yana kechadi. Siz shu uchun Barselona fanatiman demang hech qachon. Bizda baribir futbol yo'q ekan. Bo'mbo'sh stadionlar, talabga javob bermaydigan chim. Chim muammosini 20-yil da menimcha yopamiz. Yo, futbol o'ynashimiz kerak. Yoki buna futbolni yig'ishtirishimiz kerak. Men transfer narxim balandi. Opa. To'g'risi bu transfer bunaqa pulga meni ham oladi hozir. Rossiyaliklar. Bunaqa pulga meni klubim qo'yavermaydi. Uyalinglar akalar. Birinchi dushman Dilshodbek Kattabek. Messi vatan uchun o'ynamaydi. Deyarli shu. Opa, mana bu qanaqa burilish bo'ldi. Aizlar, men bu qarsak chalmasdan boshqa ilojim yo'q. Kasseris Realdan xor bo'lib ketgan. Benzema juda ham qoqlagan. Qoqlaganda qilardi. Yo'q, chunki Ronaldo bor edi. Qirol, haqiqiy qirol. Busto hayratda dedi-ku. Men futbolni yaxshi ko'raman. Haqqingiz yo'q sharhlashga. Birdan aytishim mumkin, yutqizmadi. Ha, Jamshid, menga futbol to'g'risida gapirma. Ibrohim Ahmedov, Kaka, Messi. Birti. Maski bo'lsa ham kiyib kirardim Barselonaga bor-ku. Mana shunda shimimni ko'tarib. Qo'rqsam Mirjo Qosim pakma solishtiryapman. Bunaqa klublar bo'ladi. Men Xayrulloh Hamidov asabiylashganini hech ham ko'rmaganman. Messi o'ynayapti, nima qilishim kerak? Messi o'ynayapti, nima qilishim kerak? O'zi normal futbolchi bo'lmagan, nima deyapti? Men inzilarim qotib ketdi. Nimadir otdingizmi televizorga shu payt? Janjal bo'ladi. Stop. Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, Futbol TV telekanalida Offside ko'rsatuvining navbatdagi soni. Bugungi soni qaysidir ma'noda Real muxlislarini ranjitgan. Qaysidir ma'noda Real muxlislarini ranjitish bilan o'zbekistonlik futbol muxlislarini xushnud eta olgan. Bir so'z bilan aytganda, ajoyib futbol namoyish etayotgan va o'z-o'zidan terma jamoada ham hozircha ajoyib o'yin ko'rsatayotgan super bir futbolchini taklif etganmiz. Bizda juda ham ko'p takliflar bo'ldi. Futbolchilarni ham ko'proq olib chiqing iltimosi deb. Shu vaqtga qadar Masharipov yoki bo'lmasa Shomurodov kabi futbolchilarimiz bevosita ofsayd ko'rsatuvda ishtirok etishgan va bugun ham o'sib kelayotgan yana bir yulduz futbolchi deb bemalol fikr bildira olamiz. Sababi yuqorida men Realni bejizga aytganim yo'q. Va aynan Yevropa Chempionlar Ligasi saralash guruh bahslari doirasida bevosita Real darvozasiga to'p kirita olgan yana bir o'zbekistonlik futbolchi, yana bir deyishimizga asoslar yetarli. Bundan avval ham adashmasam Maksim Shatskiy ham aynan Real darvozasiga gol kiritgan va yana bir futbolchimiz Jasurbek Yaxshiboyev aynan bugun ofsayd ko'rsatuvi mehmonilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Endi futbolchilar juda ham bir vazmi, juda ham bir bosiq bo'lishadi. Buni biz Shomurodovda ham ko'rdik, Masharipovda ko'rdik, lekin Shomurodovni shuncha harakat qilsa ham ocha olmadim, lekin Masharipov oxiri ochildi va juda ham bir ajoyib suhbat bo'ldi. Umid qilamizki, siz bilan ham xuddi shunday suhbat bo'ladi. Bemalol so'rashib olishingiz mumkin muxlislar bilan, tomoshabinlar bilan. Ko'rib turgan tomoshabinlarga assalomu alaykum deyman. Balaroy, eshitdim, quloqim yaxshi eshitmaydi. Assalomu alaykum muxlislar. Shu ko'rsatuvga chaqirganingizdan xursandman. Sizga esa yetib kelganingizdan juda ham xursandmiz. Aynan bizni ko'rsatuvimiz uchun tashrif buyurganingiz uchun juda ham xursandmiz. Jasurbek, umuman futbolga qiziqish haqida gaplashsak, keling oddiy bir savoldan boshlayman. Endi asab joyda. Da. Shuncha yaxshi yonimda shuncha odamlar bor, chi bo'lmasa yonim olib turishadi. Endi futbolchining asabi, umuman sportchining asablari joyida bo'ladi-ku. Men shunaqalarda ham asabini qo'zg'atish yaxshi ko'raman-da, shuning uchun aybga buyurmaysiz, oldindan uzr so'rab qo'ydim. Xo'sh, futbolga bo'lgan qiziqish? Futbolga bo'lgan qiziqish shu yoshligimdan boshlangan. Shu mahallada futbol o'ynab yurardik. Ko'chalarda kopto tepib. Futbolga kirib kelishim sababi o'sha buvim bilan buvam bo'lgan shu mahallada o'ynab yurganda qiziqishimni ko'rishgan ular. Keyin bir kuni televizorda e'lon berilgan, shunaqa 97-yillar qabul qilamiz deb. O'sha buvam bilan buvim olib borishgan, o'sha imtihonlardan o'tib, keyin shu futbolni boshlaganman. Adashmasa Paxtakor akademiyasida faoliyatingizni boshlagansiz. Har xil gaplar bo'ladi-da, akademiyaga kirish uchun, akademiyada yaxshi joy egallash uchun talantni o'zi kifoya emas, ma'lum bir mablag' ham kerak. Men bu yerda hozir faqat Paxtakor haqida gapirayotganim yo'q. Bundan avval juda ham ko'plab oddiy muxlislar kelganda ham o'z dardlarini aytgan. Shuncha talanti bo'lsa ham, baribir hamma narsa moliyaviy masalalarga borib taqalyapti. Sizda qanday bo'lgan? Endi menda ochiqchaga, men o'zim ham ochiqni aytgan kambag'aldan chiqqanman, dehqon oilasidan. Endi menda bunaqa sharoit bo'lmagan, pul berib yo boshqa qilib
Ben kerak bo'lsa shunaqa vaqtlar bo'lgan futbolda şu oilaviy sabablar uchun, moliyaviy taraf uchun tashlaradigan vaqtlarim ham bo'lgan. U paytlar murabbiyim. Yo'q, sen futbol tashlamaysan. Sana kerak bo'lsa chetlarga chiqsak baribir pul moliyaviy tarafdan baribir yig'ilardi u payt. O'sha taraflarni menda yo'q edi pulim. Misol o'sha paytlarda murabbiyim o'zimni yo'lini to'lab o'sha chetlarga olib chiqardi. Menda lekin unaqa agar 100% pul bilan bo'lganda men hozir futbol o'ynamayotgan bo'lardim. Men yo dehqon yo qattadir ishlab yurgan bo'lardim. Aha, demak siz hozir mana shunday fikr bildiradigan tomoshabinlarimizga ochiqchasiga aytmoqchisizki, oddiy dehqon oilasidan chiqa turib va joyi kelsa aynan oilaviy sharoitim tufayli futbolni tashlab ketadigan joygacha ham borganimda talant o'z so'zini aytgan, to'g'rimi? Agarda sizda o'sha iqtidor bo'lmasa, murabbiy siz uchun pul to'lamasdi deb tap ochig'i. To'g'ri. Shunaqa bo'lgandi. Shunaqa bo'lgan. Ochiqcha gap shunaqa bo'lgan. Endi har holda bilasizmi, butsi ham bunda olib qarasa arzon ham. Kerak bo'lsa shunaqa vaqtlar bo'lgan, men butsim yirtilgan paytda o'zimda shunaqa bo'lmagan olish iloji. Murabbiy shunaqa menga anaqalar qo'yardiki, sen shu o'yin ikkita gol urgan, men o'zim butsim olib beraman dedim. O'sha o'yin 3 tur urardim. Motivatsiya, mana qanaqa motivatsiya berish. Yosh. Shunaqa narsa bo'lgan menda. 2-3 marta bo'lgan. Ya'ni haqiqatan siz o'sha 2 ta ursang degan joyda siz 3 ta gol urib, kamida butsi ham olgansiz. Olganmi? Kim haqida gap ketyapti hozir shu murabbiy? Jasur Abdurayimov. Jasur Abdurayimov. Jasur Abdurayimov, sizga shaxsan o'z nomimdan kattakon rahmat deyman. Mana shunday murabbiylar ko'paysin-da, baribir yoshlarga har xil yoshlar bo'ladi-da, eng asosiysi talant o'sha iqtidori bo'lsa, ularni baribir shu murabbiychalik hech kim tarbiya qila olmaydi aynan futbolda. Birinchi qadam qo'yayotgan vaqtda murabbiy baribir ham ota, ham ona, kerak bo'lsa ham do'st. Hammasi o'sha murabbiyga bog'liq va bugungi kunda mana biz hozir buni mevasini ko'ryapmiz. Va Yaxshiboyev bugungi kunda aynan ajoyib o'yinlarni namoyish etyapti. Xo'p, Paxtakor akademiyasi. Keyinchalik siz Paxtakor klubi o'rinbosarlarida harakat qildingiz. Umuman asosiy tarkibga o'tish qanday bo'ldi? Endi u biz akademiya paytimiz Babayan edi. Payt nima desa bo'ladi. U Babayan ham bizga ko'p yordam bergan, baribir chiqishimiz uchun ham nima desa bo'ladi. Keyin keyinchalik ham chiqdik, baribir asosiy tarkibga chaqirishdi, trenovkalarda boshladik asosiy tarkib bilan. Endi shu Tarvilatsiyaga kelgan payt shu Tarvilatsiya bilan sal kelishmovchiliklar bo'lgan. Mana shu kelishmovchilikni men eshitgan edim. Agarda iloji bo'lsa ochib qilasak. Meni nazarimda ofsayd ko'rsatuvda, hattoki bilasizmi, men sizga bir narsani yordam tariqasida aytmoqchimanki, bu shunaqa ko'rsatuvki, biz o'yindan tashqari holatda turgan holda bemalol suhbat quramiz. Hattoki Masharipov qanaqa qilib ochiq qolgani, Masharipovni o'sha Paxtakorga Xorazmdan olib kelib, keyin Paxtakordan haydab yuborilgani, Masharipov o'sha Toshkentda boshqa klublarida sarson sargardor bo'lib yurgani haqida ochiqchasiga gapirib bergan. Va biz shu Arveladze masalasida ham bir shunaqa tortishuv bo'lgan edi. Biz aytib so'raganimda, shunaqa futbolchimiz, Paxtakor akademiyasi tarbiyalanuvchisi, bugungi kunda shunaqa bir ajoyib o'yin ko'rsatayotgan futbolchimiz nima uchun Paxtakordan ketdi? Nima uchun AGMKga o'tib ketdi? Degan savollar tug'ilganda, shu sizdan eshitmoqchiman-da shu gapni. Endi Shota bilan aloqamiz yaxshi edi. Menga ishonib, shu Liga chempionati saralashda, Osiyo Liga chempionati saralashda men qo'ygan, asosiy tarkib tushganman. Bu o'yinda qanaqadir baribir o'yinim uncha chiqmagan, menda asabiylashish bo'lib, zamin qilgan. Beshinchi qaysidir mutda. Chunki asabida, unda asablarim o'zimdan emas edi. O'zimdan qoniqmaganman o'yinimdan. Zamin qilgan payti, qo'l cho'zgan payti men uni ko'rmasdan o'tib ketganman, qo'l bermasdan. Yana bitta Messi o'rtoqlar. Mana Messi. Messining holati, endi xabar bo'lmaysiz, ochiqchasiga aytaman. Nima uchun Messi deyotganim, keyinroq tushuntirib o'taman, hurmatli muxlislar, keyinroq tushuntirib o'taman. O'sha o'shandan keyin xoramizda sal kelishmovchiliklar bo'lgan, meni bir oyga chetlatgan, shtraf qilgan. İşte shundan keyin boshlandi oramizdagi anaqa atnashini уже sovish boshlagan. O'zimda ayb bo'lgan, endi to'g'ri. Yo, vaholanki siz ko'rmay qolganmisiz yoki asab taraylik, ochiqligimiz kelmay. Baribir shu tarbiyachi bugun Paxtakor murabbiyi emas. Asabingiz chiqqandagi ko'zingiz ishingiz ko'rmaydi. Men to'g'ri razval kirib ketganman, qo'lim cho'zgan, men ko'rmaganman. To'g'ri kirib ketganman, endi muxlislar to'lla bo'lgan stadionda u
Televizor da bergan, o'sha momentda, o'sha vaziyat. Takroran ko'rsatilgan yana. O'shandan keyin oramizda kelishmovchiliklar bo'lib, lekin nima desa bo'ladi, baribir har bir ish yaxshilikka-yu. Agar o'sha narsa bo'lmaganda ham men hozirgacha Paxtakorda o'ynab yurgan bo'lardim. U chetda o'ynamasdan demoqchiman. O'sha ham qanaqadir menga Paxtakorni kechish uchun sabab bo'lganda, o'sha narsa ham. Agar Paxtakorda ketmaganda men hozir hech Paxtakorda o'ynab yurgan bo'lardim. Realga gol urmagan bo'lardi, desa boshqacha qilib aytganda. Shu shunaqa. Umuman, o'sha holat siz so'rashmay o'tib ketdingiz. Keyinchalik sizni bir oyga chetlatdi, jarimaga tortdi. Yakunda klubdan ketish taklifi kimdan chiqdi? Siz undan keyin AGMK'ga o'tdingiz. Olmaliq. Uje menda igrovoy praktikam uje kamayish boshladi. O'yinga tushmadim. Tushsam ham 5-10 minut har o'yin. 5-10 minut endi futbolchi uchun bilasiz, u juda kam o'zi nima deydi, vaqtingizni o'tkazasiz. O'ynamagan sari uje tanazzul. O'yin amaliyoti kamayib borgandan keyin yakunda baribir o'yindan chiqib ketadi-da futbolchi. Chiqib ketadi futbolchi, shuning uchun men shu Olmaliqdan taklif tushdi, men boshda rad qildim, o'tmayman dedim. Taklif ulardan chiqdi? Ha. Men rad qildim, yo'q, o'tmayman dedim. Keyin baribir ham chuqur o'ylab ko'rdim, baribir Paxtakorda qolsam o'yin amaliyoti baribir ololmayman. O'shaning uchun bir kun qolganda transferlar yopishiga o'sha kuni kechqurun kelib rosa o'ylaganman, to'g'risi ikkilanganman, keyin men tavakkal qildim, o'tdim. Murabbiy Mirjalol Qosimov edi o'sha. Mirjalol Qosimov, ham menga o'z telefon qilib ke shunaqa endi Mirjalol Qosimov baribir O'zbekistonda nima desa bo'ladi, eng maestrosi deymiz-da baribir. Endi u odam ham ke o'zim o'ynataman, birga o'ynayana qilamiz. Xudolar senga ham yaxshi bo'ladi, menga ham yordam berasan deb taklif qildilar. Endi rad qilmadim, bordim. Endi nima deydi? Ochuchaku baribir hammasi. Olmaliq klubida Paxtakordan kamroq maosh olardiz-a? Shu tarafni ham o'ylagansiz-da? Yo'q, Paxtakorda maosh emas, maosh bir xil edi. Olmaliq bilan Paxtakorda bir xil maosh olardim. Bonuslar kattami-da? Yo nima farqi bor edi mana? Klubni nomidan tashqari yana qanday farq bor edi? Endi to'g'ri, endi bonus anaqalar baribir Olmaliq bilan Paxtakor ha. Farq qiladi. Endi men agar pulga qiziqqanimda men hozir arab jamoalariga shu bir yil bo'lgan bo'lar arab jamoalarida o'ynab yurganimga misol. Futbolga pulga qiziqqanimda demoqchiman. Men u yerda pul menga ikkinchi o'rinda edi. Samo glavni o'yin amaliyoti kerak edi menga o'sha vaqt. Shuning uchun o'tganman. U23 Osiyo chempionligini qo'lga kiritganingizdan keyin gapni ochig'ini aytamiz. Qaysi klublardan takliflar tushdi? Menga ko'p arab davlatlaridan tushdi. To'g'risi, endi Yevropadan yo'q edi variantim. Men ularga hammasiga rad javob berganman. Chunki men maqsadim shu Yevropada o'ynash edi. Belarusiya sal bo'lsa ham Yevropa havosida bor. Belarusda ham ko'p emas, bor. O'shani tanladim. U yerda moliyaviy taraf ancha zaifroq. Past, sharoit ham past, lekin o'zimni karyeram uchun o'sha variantni tanlaganman. Birinchi qadam sifatida hech bo'lmaganda. Xo'p, shu o'rinda savol tug'iladi. Kelingiz yana Olmaliqqa qaytamiz. Ya'ni AGMK jamoasiga qaytamiz-da. Mirjalol Qosimov sizni o'zi taklif qilib, o'zi chaqirib, menga ham yaxshi bo'ladi, senga ham har holda o'yin amaliyoting bo'ladi degan maqsadda chaqirib, bor yo'g'i 9 ta o'yin o'ynatdi. Bunga nima deysiz? Bunga nima sabab bo'ldi endi? 9 ta o'yinda bor yo'g'i maydonga tushib, Paxtakorda klubdan voz kechib u yerga borib, bor yo'g'i 9 ta o'yin o'ynab, keyin Belarusni bir jamoasiga, unchalik nomdor bo'lmagan jamoasiga o'tib ketish. Bunga nima deysiz? Umuman, AGMK'dagi holat qanday bo'ldi? Endi AGMK'da yaxshi edi holat. Misol, men ham bordim, boshida borganimda asos tarkibga tushdim, bilmadim. Keyinchalik nimalar bo'ldi? Endi unaqa oramizda hech narsa o'tmagan, Qosimov bilan muomalamiz hammasi yaxshi edi. Mosh o'yinimdan qoniqmagan bo'lishi mumkin. 9 ta o'yin baribir kam o'ynadim. Kam bu, kam. Bilmadim, shu o'yinimdandir balki nimadandir qoniqmagan uchun men keyinchalik shu zamenada yana o'tirib qoldim. Nima aytarli misol, u o'yin ko'p amaliyot bo'lmagani uchun aytarli sabab yo'q edi o'tdi. Olmaliqda. 9 ta o'yin golsiz. Golsiz, to'g'ri. Assist bo'ldimi o'shanda?
Yok, bu ham 0 ga teng. Assist bo'lgan. Assist bo'lgan. Endi kechirasiz, yarim himoyachini asosiy vazifasi hech bo'lmaganda assist bo'lishdi. Hech bo'lmaydi. Maydon markazini ushlash, assist bo'lish. Endi gol kiritish vazifasi to'g'ridan-to'g'ri hujumchilar yuklatiladi. Endi joyi kelsa baribir yarim himoyachi ham gol urishi kerak-ku. Endi baribir 9 ta o'yin siz o'zingiz o'shanda xato nimada deb o'ylaysiz? Nimada muammo bo'lganki siz Paxtakordan ketib AGMKga borib, u yerdan 9 ta o'yin o'ynab, keyin Belarusiyaga yo'l olishingiz. Endi nima desa bo'ladi? Paxtakorda ham men Olmaliqdan oldin ko'p o'ynamadim, chunki o'zimni ko'p o'ynamaganingizga o'zingiz baribir nadir xususiyatlaringiz yo'qotasiz-da. O'tiraversangiz zaminda balki o'ynamasa, u talanti ham yo'qolib ketadi-da uni. Tushkunlikka ham tushadi. Ha. Men ko'p o'yin o'ynamasdan Olmaliqqa bordim. Igroy praktika yo'q edi. U aniqida 3 ta 4 ta o'yin boshida baribir o'yin tempiga tushib, moslashib, kechimi 3 ta 4 ta o'yin kerak edi. 3 ta 4 ta o'yin asosiy tarkibga tushdim. Baribir o'zimni oldingdagi formamga tushib keta olmadim o'sha 9 ta o'yinda ham. O'shaning uchun ham endi ochiqcha gap aytganda futbolistga ham hamma o'yinchiga ham 3 ta 4 ta shans beriladi. Agar undan foydalanmasangiz, u men sizni yaxshi ko'rgan murabbiy ham sizni o'sha 5-chi o'yin qo'ymaydi. Chunki unga rezultat kerak. Mayli 3 ta yoki 2 ta o'yinda shans beradi. Undan foydalanish kerak. O'shandan foydalana olmadim deb o'ylayman. O'shanda. Demak, aytmoqchisiz, 9 ta imkoniyat berildi, 9 tasidan foydalana olmadim demoqchimisiz? Shunaqa. Shunday holatda sizga bir o'y xayol kelmadimi? Nima qilib yuribman bu yerda? Undan ko'ra shu arab davlatlariga borib, o'sha yerda o'ynab, pulimni olib yursam bo'lmasmidi deb. Undan xayollar ko'p o'tgan. Juda ko'p. Misol, o'z tasavvur qiling, Olmaliqda yuribsiz, 10 million so'm oylik, o'sha arablarda kamida 50 ming dollar, 60 ming, 70 ming. U baribir u o'y xayol keladi. Qarang, 10 million so'm oylik bilan 500 millionni farqi. Hech uyda o'tirib, keyin afsuslangan holatlar bo'lmadi. Nimaga bu yerga keldim? Nima uchun bu yerga keldim? Men mayli ketsam bo'lardi-ku o'sha yerga degan xayol. Zaxirada o'tiribman-ku baribir deb. Lekin shu vaqtgacha misol menda tanlovlar o'tgan bo'lsa, hech qaysidan afsuslanmaganman. Lekin hammasida baribir qanaqadir menga foyda tarafi bo'lganda, oddiy misol Belarusiya. U hech kim hamma aytdiki, kommentariyalarda ham o'qidim, ko'zim tushdi, va bo'ldi. Belarus chempionati pas, orqaga yurish, u yerda hech narsa bo'lmaydi, ko'karmaydi degan. Siz to'g'ri shunaqa fikrlar bildirildi. Ko'p bo'ldi. Men ularga e'tibor bermadim. To'g'ri, bir ikkitalar bari ko'ngilga tegadigan gaplar bor. Harakat qildim. U yerda ham misol uchun menga oldinga bir qadam bo'ldi u Belarus chempionati o'ynash. Keyin Polsha jamoasi mana Lega. To'g'ri, u yerda o'ynamadim, lekin uje har yili oldinga qadam bitta bo'lsa ham oldinga qadam tashlaymanda. Ana endi savol shu o'rinda, qarang. Siz Olmaliq klubida o'ynayapsiz, AGMKda. Va adashmasam, Belarusni energetik BGTU-a. BGTU. BGTU. Energetik BGTU birinchi o'tgan klub biz Belarusga. U taklifni belarusliklardan keldimi yoki Olmaliq jamoasi o'zi topib sizdan maslahatlashmasdan sotib yubordimi? Yo, u energetik BGTU-ni mana shu agentim ana qildi, menga tavsiya qildi. Undan oldin kari o'sha energetik bilan bu yoqda Koreya turibdi, ikkalasi bitta vaqtda. Ikkita chempionatdan taklif. Ular ham ularni ham anaqalari kelgan, klubda ishchilari kelgan, agentlari gaplashgani men bilan. Bu yoqda oylik uje Belarusga qaraganda nisbatan 10 barobar ko'p. Voh. 15 barobar desang. Lekin men bormadim yo'q Koreyaga, yo'q dedim. Bormayman dedim. Buni siz kim bilandir maslahatlashasizmi, o'zingiz qaror qabul qilasizmi? Baribir misol uchun endi hozir 24 yoshdasiz, adashmasam 24 yoshdasiz. Baribir sekin pul ishlaydigan davrda, baribir. Ertaga 30 yoshda sizga o'sha taklif etilayotgan 10 barobar katta summani taklif etadimi yoki yo'q? Belarusda esa sizga 10 barobar kam. Siz kim bilandir maslahatlashasizmi yoki o'zingiz qaror qabul qilasizmi shunday holatlarda? Birinchi navbatda baribir agentim bilan maslahatlashaman. Uning fikrini eshitib, u ham o'zi maslahat beradi menga. Keyin baribir oxirgi so'z o'zimga qoladi. Agentim ham ko'ning qatki tortadi deb so'raydi. Lekin men shu vaqtgacha hammasini misol bilan
Şu energetik de özüm tanladım. Lig yani ya, mesela Şerif de yani. Özüm tanladım da mesela. Bence variantla koyadı oldum ki, kaç bir dedi sanki. O'zim vaziyatlar uchun turib, sharoitlarini, qanaqa holatlarini meni aytib beradi menga hammasini. Keyin oxirgi so'z menga qoladi baribir. Men o'zim tanladim hammasini, o'shanda ham o'zim tanlaganman. Yo'q, men mayli, oylik kam bo'lsa ham shoqa boraman. Nima uchun? Mana shu savol. Nima uchun aynan energetik dedilaringiz? Nima uchun? Qarang, misol to'g'ri, chempionat past, lekin o'sha karantin payti faqat Belarus chempionati o'ynadi. U men uchun katta reklama bo'ldi. Chunki Az Koreya'ya borganimda men yo'qda 6 oy yo 7 oy futbol o'ynamadim Koreya chempionatida. Lekin Koreya ham birinchilardan bo'lib chempionatni ochdi. Ha, lekin 6 oy o'ynamadi yo'qda. 6 oy men hozir vaqtimni yo'qotardim. Maosh olib o'tirardingiz baribir. Maosh. Maosh nima desa bo'ladi, to'g'ri maosh olishim mumkin. Misol 30-40 ming dollar olishim mumkin, to'g'ri. Lekin u futbol o'ynamagandan keyin u mening maqsadim misol to'g'ri baribir pul hammaga kerak. Albatta. Hozir Shomurodov mana Yevropada o'ynaydi, butun dunyo taniyapti. Pul ham lekin oladi, pul ham ishlaydi. U 30 yoshda bu arab davlatiga borsa, uni oyligi 2 barobar ko'p bo'ladi. Nimaga uje nom? Aha. Men ham xuddi shunaqa birinchi o'zimni butun dunyoga tanitmoqchiman. Niyatim shu Yevropada o'ynab pul o'zi kelaveradi. Keyinchalik birinchi nom uchun ishlash kerak. Birinchi nom. Ana undan keyin pul o'zi kelaveradi. Nom sen uchun ishlaydi. Men hozir arab davlatiga borishim mumkin. Masalan, menga 1 million bersang yiliga 1 million dollar. Men hozir Yevropada o'ynayman. U O'zbekiston uchun ham yaxshi, men o'zim uchun ham yaxshi. Keyin o'sha davlatga boraman 30 yoshda. Lekin o'shalar 1 million bermaydi menga. Bersa 3 million beradi keyin. Ha, 3 barobar ko'p siz. Matematikada yaxshi o'qigan ekansiz. Ya to'g'risida, hozimni olib qarasangiz, Luboy mana Yevropa o'yinchilari ham nomdor o'yinchilar. Qaragandan keyin arab davlatlari ketadi. Yoki MLSga yoki arab davlatlari. Ularning nomi butun dunyo biladi. Ular 1 millionga, 2 millionga bormaydi. Nomi uchun ham olib keladi klubga va nomi uchun ham pul to'laydi. Tushunarli. To'g'rimi? Tushunarli. Ana endi siz energetikdan keyin Shaxtyorga o'tdingiz. Bu yerda ijara asosida o'ynadingiz. Va Shaxtyor bilan siz Belarus chempioni bo'ldingiz. Belarus chempioni bo'ldingiz. Nima uchun Shaxtyorda qolmadingiz keyin? Shaxtyor sizni nima uchun sotib yubordi? Shaxtyor menga ko'p kontrakt, yangi kontrakt taklif qildi. Oyligi undan ham 2 barobar ko'p. Yo'q, men avtomatik ravishda oshdi. Ha. Chunki unda chempionatning eng foydali o'yinchisi bo'ldim Shaxtyor bilan. Shaxtyorda chempion bo'ldik. 16 yilda chempion bo'ldi Shaxtyor. Va eng asos, eng qizig'i siz o'tganingizdan keyin chempion bo'ldi va siz o'sha yerda Belarusiya chempioni degan unvonni ham qo'lga kiritdingiz. Xo'p, keyincha? Keyin endi nima desa bo'ladi, o'sha Belarus chempionatida bari eng yaxshisi bo'ldim, chempion bo'ldim. Endi bari bir qadam oldiga tashish kerak. Shaxtyorda qolsam o'smayman, shuning uchun baribir Polsha Yevropaga juda yaqin, Germaniyaga. Chempionat ham kuchli. Belarusga qaraganda. Shuncha bari bir qadam oldiga tashishim uchun boshqa kaman jamoani tanladimda. Demak, yakunda hech narsaga qaramasdan ligaga o'tdingiz. Lekin ligada ham bir fantastik o'yin ko'rmadik-da. Ya to'g'ri, ligada men ko'p jarohat oldim. Shu jarohatlarim sababli bitta o'yin o'ynadim. Ko'p muxlislar ham ana qildi, kommentariyalarda o'qib turaman, bo'ldi, tugatdi. Darhol mana shunaqa fikrga o'tishadi. Bo'ldi, tugadi, yetib keldi, bo'ldi. Shunaqa, shunaqa. Yaxshiboyevni borgani shu yergacha ekan-u degan fikrlar bo'lgandir-a? Ko'p bo'ldi. Unaqa fikrlar endi baribir har bir futbolchida qanaqadir vaqtda baribir qiyinchilik, travma bo'ladi. O'shalarga sabr qilib, mana sabr qildik. Sherif jamoasida o'tib, nima desa bo'ladi. O'sha muxlislar, yomonlagan muxlislarni hozir topa olmaysiz-da. To'g'ridir. Qarang, legiyada o'yiniz chiqmadi. Jarohatlar. Nimaga ishonib Sherif sizni ijaraga oldi, to'g'rimi? Nimaga ishonib? Chunki Shaxtyordagi birinchi murabbiyim, o'sha Shaxtyorga o'tganimdagi murabbiy Sherif jamoasini boshqaryapti, Yuriy Vernidov. Aha, mana qayerda masala. U 5 oy o'ynamagan, futbol o'ynamaganiga qaramasdan u meni ijaraga oldi. Ham
Giroy praktiki yok. Ben de Beşiktaş futbol oynayayım. Çünkü karamazsa Shaxtyor bilen ikinci şampiyon olsa ben asos tarkifi koydum. Çünkü ben o bilen oyunu otkız geldiğimizde ben onu nima desa bo'ladi. O'zim yaxshi o'yinlar ko'rsatib, yaxshi o'yin tomonlarini ko'rsatgandim u murabbiyga. Baribir yaxshi nima deydi? Xotira qoldirsangiz, bu hamma murabbiy bar o'sha fikrda qoladi-da sizni. U yaxshi o'yinchi, yaxshi inson. O'shani sifatda, o'shani orqasida meni chaqirdi. Jarah asosida. Va birinchi o'yinda men uje asos tarkibda qo'ydim liga chempionifda. Qarang, baribir murabbiy futbolchini o'sishida katta rol o'ynaydi. Birinchisi mana Abduraimov, Jasur Abduraimov dedingiz-a. Sizni o'sha qiyin holatlarda, o'sha butsiga hatto puliz yo'q vaqtda sizga motivatsiya berib, sizni kayfiyatingizni ko'tarib, baribir o'yinda kayfiyat, ruhiyat katta rol o'ynaydi. Va xuddi shunday holatni hozir biz o'sha Sherifdagi vaziyatda ko'ryapmiz. Garchi siz 5 oy jarohat olib maydonga tushmagan bo'lsangizda, o'sha Shaxtyorda murabbiy bo'lgan mutaxassis sizga yana ishonch bildirib sizni olib va hattoki Yevropa Chempionlar Ligasida o'sha Shaxtyor bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda birinchi o'yinda maydonga tushirdi. Stadionga chiqib keldingiz, holat. Siz Yevropa Chempionlar Ligasidasiz. Endi u baribir Yevropa Chempionlar Ligasida muhit вообще boshqacha, ayniqsa gimni eshitgan paytingiz uje badallaringiz boshqacha bo'ladi, uje baribir men nima deydi, shu vaqtgacha televizorda ko'rganman, televizorda eshitganman gim o'yinlarini, misol Liga Chempionlar o'yinlarini. Siz uje stadion ichidasiz, Liga Chempionlarda o'ynayapsiz, uje gim oldingizda nima desa bo'ladi, Real yo Shaxtyor, Inter o'tdi qancha yulduzlar turibdi oldingizda. Uje odam nima deydi? Bir minutga bo'lsa ham baribir uje shu yerdamanmi, men uje shu muhitga keldim, shu yerda o'ynayman, shunaqa urungga chiqdim deb bari ichingizdan boshqacha fikrlar o'tadi-da. Qaysidir ma'noda sal o'sha boyga hamma hozirgi kunda eng ommabop trenddagi so'zi bu motivatsiya-da. Sal motivatsiya bo'ladimi, shunaqa hayajon bo'lsa ham nimandir nima bilandir bosa olish mumkinmi shuni? Albatta, endi nima deydi? U juda katta motivatsiya, chunki nima desa bo'ladi, ochiqcha gap, men o'sha Sherifga bormasimdan oldin 2-3 oy misol televizorda ko'rganmiz-da o'yinlarni, faqat televizorda ko'ray, Liga Chempionov. Men xayolimga kelmagan, men shu Liga Chempionovda o'ynayman, Realga qarshi gol uraman deb xayolimgacha o'tmagan. Santiago'da yana. Shu vaqtgacha o'tkazmaganman-da. U конечно ancha motivatsiya beradi u narsa. Siz o'zingizni qaysidir maqsadingizga erishdingiz-da, futbolchi qaysidir maqsadiga erishdi, Liga Chempionovda o'ynadi, Realga qarshi o'ynadi va gol urdi. Uje menda qanaqadir maqsadim uje ushaldi, chunki qancha shuncha qiyinchiliklar ham uje qiyinchilikdan o'tib baribir maqsadimga erishdim deb shu o'ziga bo'lgan ishonch yana oshadi-da. Qarang, Jasur, hozir ortga va oldinga nazar tashlaymiz. Ya'ni siz Realga gol urdingiz. Va Paxtakordan, Olmaliqdan, ya'ni AGMKdan nimalardir keldimi? Endi nimalar kelmadi-yu, endi baribir yozdi, o'sha bir orqaga ham qarab qo'ydingizmi? Kecha sizni insimaganlar, bugun sizni olqishlayotganlar haqida shunaqa holatlar bo'ldimi va ichingizdan nima o'tdi? Keling, boshidan shuni. Endi u Realga yana Santiago'da. Endi Realdan keyin bo'ldi shunaqa narsalar, misol yozgan odamlar ham. Endi nima desa bo'ladi? Hozir qanaqa tushuntirish ham bilmayman. Endi bemalol gapiravering. Ochiqchasiga o'zingizni tilingizda bemalol tushuntiravering. Bilmadim, hozir endi baribir Realga urganingizdan keyin do'stmisiz, dushmanmisiz, baribir yozadi, maqtaydi, unaqa qiladi, lekin o'sha undan oldin o'sha odamlar sizga ishonmagan yo siz ko'rdingiz-ku shunaqalarni, o'zingizdan gapirgan, kerak bo'lsa va'dalar berib va'dasida turmagan, Paxtakorda ham ko'p bo'lgan unaqa vaziyatlar. San futbolchi olib chiqaman, shunaqa o'ynataman deb o'sha odamlarni kecha ham ko'rib qoldim, misol yuzimga qarab kulib turibdi, mani deydi zo'r zo'r. O'sha payt o'sha odamlar va'da bergan, misol o'ynataman Paxtakorda, kontraktlar qo'ydirib olgan, o'sha o'ynataman deb. Shunaqa odamlar ham endi hozir yuzi kulib turadi-da, boshqa qiladigan iloji yo'q.
Bo'ldi, xatosini bilsa ham, lekin o'sha yerda ham ana otdan tushsa ham yegardan tushmaydi. Shunaqa ham? Shunaqa. Bu biz yo'q. Yana nima demoqchimanki, bu bizning akademiyadan chiqqan bu. Paxtakor akademiyasini ko'rdinglarmi? Qana kecha o'zi Paxtakordan quvib soldi. Ha. Zaxiraga o'tkazib qo'ydi. Jarimaga tortdi. Boshqa bir Toshkent viloyatini boshqa bir klubiga sotib yubordi. Lekin bugun Real gol urgandan keyin Yaxshiboyev, bu bilasizlarmi? Bu akademiya, bu Paxtakor akademiya shunaqa holatlar bo'ldimi? G'ashinda gapiring. Bo'lgan. Eshitdingiz o'zingizdan. Endi kim qatti nimaligini aytmayman, bo'lgan 100% bo'ldi. Kim, aynan aytmaysiz ham, nima bo'ldi, nima gap, nima so'z. Kimligini aytish shart emas, bizga qiziq emas. Biz shunaqa odam biladi. Misol nima desa bo'ladi, shu katta ishdagi lavozimdagilar o'shunaqa kerak bo'lsa va'dalar bergan, o'sha payt o'shalar jo'natib yuborgan, misol meni ham o'sha jo'natmagan, men tanlaganman, baribir sen bor o'sha yerda, bu yoqda baribir o'ynamaysan, senga shans berilmaydi. Yoqda o'ynagani yaxshi, giroy praktik ko'proq bo'ladi, o'ynamalayotdi deb jo'natib yuborgan odamlar ham keyinchalik sen bizda eding, bizdan chiqqansan, shunaqa gaplar, so'zlar bo'lganda. Endi siz u yerda hamma ishni qiyinchiliklardan o'tib qolyapsiz, olqishni bir Paxtakor akademiyasi olyapsiz. Shunaqa bo'lyaptimi yakunda? Shunaqa. Chunki ildiziz baribir shunaqa bor taqaladi. Siz haqingizda Wikipedia ham ochsa, qayerdan chiqqan? Paxtakor akademiyasidan chiqqan. Bundan voz kechib bo'lmaydi. Va hattoki ikkinchi tomondan ularni qilayotgan ish qilgan ishlarini ham oqlash mumkin ekan demak. Siz aytyapsiz-ku, bu yerda baribir senga imkoniyat berilmaydi, bor o'sha yerga bora qol deganda, agar shu gapni aytmasdan sizni o'sha yerda ushlab o'tirganda boyiga gapdi. Yana o'sha o'zingiz aytgandek Paxtakorda qolib ketardim deyapsiz. Demak, ularni ham to'g'ri tushunish mumkin ekan yoki men noto'g'ri aytmaman. Endi misol u yaxshi tarafini olsangiz bo'ladi, yomon tarafini. Yomon tarafga olib ketsangiz, yomon tarafni chiqib yuboradi. Misol balki ular ham qanaqadir menga sababchi bo'lgandir-da. Misol hozir aytganimda shu ta bilan urushim ham qanaqadir menga sababchi bo'lgan Paxtakordan ketishimga. Agar o'sha bo'lmaganda Paxtakorda qolib ketishim mumkin edi. U ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi, to'g'risi. To'g'ri. O'shaning uchun o'ylab qarab chiqsangiz, u ham qanaqadir yaxshilikka bo'lganda o'sha narsa. Sheriftagi vaziyat bugun qanaqa? Sheriftagi holat yaxshi hozir. Qahramonlardan birimisiz klubda? Hozircha. Asosiy tarkib? Faqat asosiy tarkib? Asosiy tarkib. Azizlar, bir narsaga alohida e'tibor bermoqchiman. Men boya bejizga aytganim yo'q. Madridning Real klubiga gol urilganda menimcha Jasurbek Yaxshiboyevning emotsiyasi bir 3 karraga oshgan bo'lsa ajab emas. Birinchidan, o'zbekistonlik futbolchi Ispaniyaning gigant jamoasi, nafaqat Ispaniyaning balki Yevropaning, dunyoning gigant klubiga gol uryapti. Ikkinchidan, Yevropa Chempionlar Ligasidagi favorit klub darvozasiga gol kiritayapti, ya'ni guruhdagi favorit jamoa. Uchinchidan, ashta musiqa qo'yib yuboring. Tom boy, nay ovoz deyishdi-ku. Uchinchidan, Jasur Yaxshiboyev qanchalik og'ir bo'lmasin, aytaman. Kataloniyaning Barcelona klubi muxlisi ekanlar va ana endi tasavvur qilyapsizmi, Santiago Bernabeuda Yaxshiboyev Real darvozasi gol urgandan keyingi holat nima uchun men aytayapman? 3 karra quvonch. Ana endi mana shu vaziyatni izohlab bersiz. Siz Barcelona muxlisisiz, to'g'rimi? Sizdan oldim mana hozir. Ana turibdi ikkita Barcelona muxlisi. O'zaro Ana Elmurod Haqnazarov ko'rasizmi, hozir endi Xaviga taktika tuzish bilan ovora. Kumunni o'zi bir balo qildilar. Endi Xavi masalasini hozir bir balo qilmoqchilar. Gol urgandagi Barcelona muxlisi sifatida va bevosita Sherif futbolchi va Barcelona muxlisi sifatida Realga gol urgandagi holat. Endi nima desa bo'ladi? U yerda gol urganingizdan keyin u siz Barcelona yoqda tursin, esingizda bo'lmaydi u paytda. Endi nima desa bo'ladi? Baribir har bir futbolchi, endi misol yo Real mi, yo Barsa mi, yo boshqa top klublarga qarshi o'ynashi, gol urishi orzu qiladi-da. Endi menda ham shunaqa orzuim bo'lgan boshlikda, endi o'ynash, birinchi navbatda o'ynash, gol urish esda yo'q. Endi gol urganingizdan keyin qanaqa emotsiya bo'ladi, men endi hozir o'zimni nimalar o'tganini so'z bilan aytib bera olmayman o'sha vaqtda. Haqiqatdan u juda xursand bo'lganman. U Real baribir
so'zlar bilan aytish qiyin. Mana gol urdingiz de, qarang, gol urdingiz. Qayerga borishni qana qilib o'sha paytda analiz qilib olish mumkin? Bir 1 soniya, 2 soniya ichida gol urgandek qayerga borasiz? Endi qayerga yugurish, nima qilish uje o'ylashingiz kerak 1 soniyada. Golni nishonlash kerak, misol uchun qanaqadir. Realga u nima deydi, har kuni ham gol ura olmaysizmi? Ha. O'shancha aytyapman. Qanaqa bir holatga tushib qoldingiz? O'sha paytda uje kalam urgandek uje qopda setga kirganda uje men uje o'zimda emas edim, uje xursandligimdan uje u moment uje nimalar qilganimni ham o'zim bilmaymanda, xursandchiligimdan uje emotsiya, xursandchilik juda katta edi. U payt uje o'ylab o'tirmaysiz nima qilishni, o'zini o'zi o'sha jarayonni bo'lib ketadi. O'sha ketaveradi hammasi. Jamoadoshlarning fikri qanaqa bo'ldi? Jamoadoshlar endi o'yindan keyin murabbiyning fikri, murabbiy nima dedi, jamoadoshlar har qanday murabbiy nima deydi, Realni yutdingiz. U murabbiy va gollardan biri sizda. Ha, murabbiy nima deydi, juda katta xursand bo'ladi. Malades deydi, yo'q bo'lmasa Realni oddiy sherif, sherif bilan Realni solishtirsangiz u yer bilan osmonda endi. Albatta. Murabbiyni ham taqqoslasangiz yer bilan osmonchalik farqi bor. O'zini murabbiy sifatida shu Realni yutdi. Unda bilasizmi qanaqa emotsiya, xursandchilik, butun nima deydi, istoriya uchun qariganini ham misol nevaralariga hozir aytib beradi. Misol men Realni yutganman murabbiy sifatida. Siz esa birinchi o'sha Realga Sherifda gol urganman deb. Ha, misol endi qariganingizda ham nevaralaringizga nimadir aytib berasiz, deydi. Nimadir qila oldingizda aytib berish uchun, o'g'lim misol nevaram mana shunaqa man o'ynaganman yo Realga gol urganman desa deyolasizda, qarigan paytda murabbiy ham xuddi shunaqa. Murabbiy sifatida man o'sha Ancelottini yutdim, yo'lmasa Realni yutdim o'sha jamoa bilan deb ayta olaydi. To'g'ri. Endi bilasizmi, o'sha boya aytdik-ku, siz 5 oy jarohatda bo'lganingizga qaramasdan sizni jamoaga taklif qilgandan keyin siz mana bunday fantastik o'yin ko'rsatyapsiz. Murabbiy kelib nimadir dedimi sizga? O'zingizga baribir aytgan bo'lishi mumkin-ku. Yo, murabbiy nima deydi? Menga o'sha Shaxtyorda o'ynab yurganimizda ham qattiq ishonardi. Hozir ham kelib, o'sha o'yinlardan keyin kelib, ishonchim oqlading senga. Endi baribir nima deydi? Klub olishdan oldin futbolchini o'rganib chiqadi. O'rganib chiqadi baribir. Bu yoqda murabbiydan tashqari sportivniy direktor bor. U ko'rib chiqadi. U baribir sportivniy direktor ko'rgandan keyin bu 5 oy futbol o'ynamadi. Nima qilasan buni chaqirib? U anaqasi yo'q, igroy praktikasi yo'q. Bizga yordam bera olmaydi deb baribir qarshilik qiladi-da, lekin u murabbiy shunga qaramasdan ishonaman shu bolaga. Hali o'zini ko'rsatadi deb baribir men tarafim olgan. Agar unaqa bo'lmasa u Yevropa klublarida siz ancha muddat futbol o'ynamasangiz jamoa futbolchini sotib olish, ijaraga olish juda qiyin. Shuning uchun o'tda eng katta rolni murabbiy o'ynagan, baribir menga ishonchi. Agar ishonch bo'lmasa men ijaraga olmasdi. Demak, umuman olganda baribir hamma narsa hozir mana biz Yaxshiboyevni shu bosib o'tgan yo'lidan boshlayapmiz-da, mana hozirgi qadar kelgan jarayongacha bo'lgan vaziyatni biz azizlar sizga Futbol TV aynan ofsayd ko'rsatuv orqali namoyish etyapmiz. Murabbiyni baribir roli katta ekan. Katta. Har qanaqa vaziyatda ham o'sha bolani ko'nglini sindirish ham, bolani ertaga yulduz qilish ham birinchi navbatda baribir murabbiy qo'lida ekan. Sport direktori Real bilan bo'lib o'tgan o'yindan keyin siz bilan ko'rishdimi yoki siz ko'rishdingizmi, qandaydir joyda ko'rishib qoldinglarmi? O'sha baribir endi sport direktorini gapi muhimroq deb aytdingiz, shundan kelib chiqib so'rayapman. Yo'q, transfer masalasida muhim rol o'ynaydi-da sportivniy direktor. O'shani aytayapman. Sizni baribir 5 oy o'ynamagan, nima qilasan degan gaplarni aytgandan keyin qarasa, siz Realga gol urib turibsiz va Sherif Realni yutib kelyapti. Yo'q, aytgan demoqchi emasman. Bo'lishi mumkin demoqchi. Ha, bo'lishi mumkin. U murabbiyga aytgan bo'lishi mumkin. Undan keyin Realdan keyin ko'rishdik. U endi baribir xursand, Realdan yutgandan keyin ko'rishib, "Molodes, yaxshi o'ynading." Misol shunaqa gaplar qildi endi. Sherif bilan shartnoma qachongacha tuzilgan hozir? Hozir ijaradaman Sherifni, yozgacha. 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 Sherif ijaraga sotib olish sharti bilan olganmi yoki faqat ijaraga? Menimcha bu yog'iga endi Polsha jamoasini qo'yib yubormasa kerak. Yo'q, yo'q, hozir qo'yib yuborish. Nima bo'lyapti u yerda? Shundan gapiring. U yerda legiyada nima gap?
Az ligi ham shu ligi Yevropada o'ynayapti. Endi ikkita o'yin yutdi. Ularda ham uchinchi o'yin yutqizdi. Endi nima desa bo'ladi? Bilmadim, hozir menda ikkita shu variantlarim bor. Qani shu variantlarni keling, ofsaytda bir eshitdik. O'zbek endi ochiqchasiga qaysi klub ochiqchasiga endi ba'zi bir taxminlar davlat deb ayta olmayman. Endi u narsa aniq bo'lgandan keyin chiqadi. Chiqayotgan takliflarda nima qaysi kimlar bor, misol uchun? Mayli, jamoani nomini aytmasangiz ham qaysi davlatligini aytib ketinglar yoki jamoani nomi variant bo'lsizda. Portugaliyadan. Portugaliya Sporting. Shunaqa. Sporting. Yo'q, endi aniq aytmayman. Shunaqa qaradi dedingiz Sporting. Yo'q. Portugaliya chempionatidan yaxshi jamoa. Shu 3 talik deb yuradigan jamoadan. Taklif bor, endi hozir yana 2 ta o'yin bor oldimizda. O'zimni Portugaliyada kim bor 3 ta? Sporting, Porto, Benfica. Benfica. Shu uchalarni bittasi. Shunaqa. Agar yo'lligi men siz bilan ko'rsatdim, nazarasimga tushaman. 10-15 tarafini tushib olaman. Keyin nima desa bo'ladi? Yo, bor variantlar endi qishda baribir oydinlashadi. Hali siz hozir qishki transfer savdolari mana yaqinda ochiladi, yanvarda ochiladi. Siz o'sha vaqtda legiyadan ham va Sheriffdan ham ketishingiz mumkin. Shunaqa bo'lyaptimi? Qishda hozir to'g'ri boshqa jamoaga o'tishim mumkin. Endi legiya sotadi baribir mani agar yaxshi taklif bo'lsa. Narxi yaxshi bo'ldi. 100% sotadi. Shuni hozir qishda kutib turamiz. Qarang, orzuyingiz sekin-sekin bosqichma-bosqich. Portugaliyani bu 3 ta klubi ham Cristiano Ronaldo shaxsan Sportingdan chiqqan, misol uchun. Nani Sportingdan chiqqan. Ko'p futbolchilar bor. Yoki Benfica ham Portugaliyani, Porto. Agar mana shu uchalardan biri bo'lsa, bu avtomatik ravishda siz Yevropaga, Yevropaning katta klublariga qadam qo'ygan bo'lasiz. Endi savol. Sotadi baribir dedingiz-ku. Sabab hozir taklif bor. Taklif bor. Va siz sotadi. Yaxshi taklif bo'lsa sotib yuboradi. Summa qancha? Keling bir ofsayt uchun e'lon qilamiz. Hozirgi vaqtda sizga taklif etilayotgan summa va klub so'rayotgan summa. Endi siz legiyaga tegishlisiz. Shuning uchun biz Sheriff haqida gaplashmaymiz va legiyaga tegishli ekanligingizni hisobga olgan holda nech pul sizga taklif etishyapti, transfer narxi va klub nech pul so'rayapti? Yo, endi men transfer narxim hozir 750 ming euro transfer market bo'yicha. Endi bilmadim, hozir legiya endi o'zlari ham o'zlari kelishib narx chiqaradi. Misol 1 million deyish mumkin, 1.5 million. Uzoqi 2 million bo'ladi transfer. Yaxshiboyev azizlar. Kecha Paxtakordan, keyin esa GMKdan ketgan deb ayta olmaymiz. Ketkazilgan futbolchimizning bugungi transfer bahosi agarda muzokaralar jasur aytayotgan darajada ketsa 2 million yevrogacha ko'tarilsa, bu gap so'z bo'lishi mumkin emas, ochig'i. Nima uchun Barselona? Bilmadim, endi yoshlikdan Barselonaga bo'layt qilaman, chunki o'tda endi misol men Ronaldoni ham ko'p taraflarga e'tibor beraman, ko'p motivatsiya olaman, o'yin jihati yoqadi. Messiniki ham misol. Men ko'proq o'sha Messiga ko'proq fanat bo'lganim uchun Barselona. Siz Messi fanatimisiz. Lekin Ronaldo bilan Messi menga bir xil nima deydi? O'yini yo bo'lmasa boshlab o'tgan hayoti, qiyinchiliklari, erishgan yutuqlari o'shalardan nima deydi? Ko'rib ilhomlanasiz deydi, to'g'rimi? Shundan. Kelasidan. Qaysi birini siz? Mana hozir Ermurod Haqnazarov aytdilarki, Messi 7-6 to'pga ham haqli. Siz bunga qanaqa fikr bildirasiz? Mana professional futbolchi sifatida. Ronaldo yoki Lewandowski fikrlar. Endi nima bo'laman? Aytaman, Ronaldo bilan Messi bir xil qanaqada olib boraman. Kela bittasini kuchli yo bittasini slabiy deyman, chunki adekvat insonning fikri, azizlar bu. Chunki ular men o'zim Liga chempionatida o'ynadim. O'ta juda temp, skorsi yuqori. O'sha skorsda o'sha yulduzlar bilan baribir unga qarshi yulduzlar o'ynaydi. Misol zashtinglar yulduzlar bo'ladi, yaxshi komandalar. Ularga nisbatan ular 2 barobar kuchli o'ynaydi. Men o'zim shu narsani his qilganimdan keyin Ronaldo, Messi ular haqiqatan o'ta kuchli futbolchilarligini yana bir bor o'zimga nima deydi, amin bo'ldim. Chunki men o'zim o'ynab o'sha yulduzlarga qarshi ular qanaqa darajaligini his qildim va ular u darajadan ham yuqori darajasi ularni. Aha. 2 barobar yuqori.
Ular endi ularni tasavvur qilsa bo'ladi, qanaqa darajadaligini, kuchliligini. Tushunarli. Sizni fikringiz bo'yicha bu galgi oltin to'p kimga nasib etadi? Endi nima deydi? Jasur Yaxshiboyevni taxmin. Nima deydi? Endi baribir shu Elmurod Haqnazarov aytganday statistika. Elmurodning fikriga e'tibor bermang. Statistika baribir hozir futbolda birinchi o'ringa qaraladi. Messi hozir masalan Amerikada chempion bo'ldi, uchi bombardir, uchi assist. Barselonada Ispaniya chempionatida bombardir bo'ldi. Nechta turlarda ham mana yaxshi o'yinchilik anaqani oldi. Manzev, man of the matchda oldi eng yaxshi o'yinchini. Baribir o'shalarga qaraladi demoqchiman. Demak, siz ham hozir Messi deb taxmin qilasiz. Messi favoritroq Messi hozir Ronaldoga qaraganda. Tushunarli. Siz uchun etalon, siz yakunda borib o'ynamoqchi bo'lgan klub Barselona mi shunda? Endi nima deydi? Barselona bo'lmasa ham maqsad Barselona, endi shu top chempionatda o'ynash, top 5 da. Adashmasam Eldor Shomurodov bizda mehmon bo'lganda, u ham Barselona klub Barselonada o'ynash niyati borligini bildirganda. Va o'sha vaqtda Rossiya chempionatida to'p surardi va u ham aytgan edi, orzusi Barselona klubida to'p surish edi. Agar adashayotgan bo'lsam uzr so'rayman, lekin men uchun Barselona edi va bugungi kunda qarang, Rimning Roma jamoasida o'ynayapti. Haliga maqolni to'g'ri aytayotgan bo'lsam, oyni orzu qilsang, toqqa chiqasan deydimi? To'g'ri. Demak, mana hozir Eldor Shomurodov o'sha vaqtda Barselonani orzu qilgan, bugun afsonaviy klubda o'ynayapti. To'g'ri. Romada. Lekin Eldor Shomurodov nima desa bo'ladi, orzu qilaman. Endi Eldor Shomurodov taqa yaxshi klublarda o'ynashi. Unga havas qilaman Eldor Shomurodovga, chunki har bir nima deydi, unaqa darajada o'ynash har bir futbolchiga emas. O'ta u qancha mehnatni bosib o'tish kerak u darajaga yetish uchun. Mana shu Eldor Shomurodovga qarab bir xilda nima deydi, havasim keladi. Mana shunaqa chempionatlarda o'ynash kelishdik. Sizga ham albatta orzuingiz amalga oshishiga tilakdoshmiz. Oxirgi bitta savol, ana undan keyin siz orzuingizdagi Barselonani tuzamiz. Oxirgi savolim sal qaltisroq bo'ladi. Endi umid qilamanki, bilmadim. Xohlasangiz javob bering, xohlamasangiz yo'q. Boya bu savolni Elmurodga berdim. Agarda eshitgan bo'lsangiz, hattoki baqirib baland ovozda gapirdi. Nima uchun bizni futbolchilar dedim? Realdek jamoalar. U yerda ham bitta kuchli terma jamoani darvozasini qo'riqlaydigan darvozabon, misol uchun. Kuchli terma jamoalarda o'ynaydigan himoyachilardan o'tib gol uryapti. Shomurodovni olishimiz ham mumkin. Umumiy qilib aytsak, nima uchun biz arab darvozalariga gol ura olmaymiz? Bunga bizga nima xalaqit beradi? Yevropani gigant, men o'sha jamoani terma jamoa sifatida bemalol ayta olaman-da. Dunyoning kuchli klublaridan tashkil topgan terma jamoani darvozasiga o'zbek futbolchisi gol uryapti. Lekin o'sha terma jamoadan ancha o'yin saviyasi pastroq bo'lgan arab darvozalariga, terma jamoalar darvozalariga yo'l topa olmayapti. Buni qanaqa izohlash mumkin? To'g'ri, endi bu savol o'rinli, chunki nima desa bo'ladi, men hozir baribir maydonda 11 kishi o'ynaydi. 11 kishi, chunki u misol Messi yo Ronaldo, ular o'zlari hal qilishi mumkin o'yin, chunki ular endi darajasi o'ta kuchli. Qolgan futbolchilar baribir 11 kishi o'ynaydi demoqchiman. 11 kishi yordam berish kerak bir-biriga, chunki agar bir kishi ham o'ynamasa, uje komanda yuta olmaydi. Shuning uchun baribir terma jamoada o'ynaganingizda oldingizdagi naparnik deydimi yo sheriklaringiz deydimi, o'shalarga o'shalarda nima desa bo'ladi, katta farqda. Ularda ham katta farq bor. Qancha naparningiz, sheriklaringiz kuchli bo'lsa, bir-biringizni qancha yaxshi tushunsangiz, sizda moment shunchalik ko'p bo'ladi gol urish uchun. Lekin oldingizda naparninglar kuchsiz yo darajasi past bo'lsa, sizda misol 1000 kuchli bo'lsangiz ham, 1000 yaxshi o'ynasangiz ham, siz 11 kishiga qarshi siz o'yna olmaysiz. Chunki sizga yaratib beradigan o'sha moment, yaratib beradigan oldingizda sherigingiz bo'lishi kerak. Men o'ylaymanki, O'zbekiston terma jamoasi kuchli, yaxshi futbolchilar bor, lekin baribir
o'sha qaysidir pozitsiyalardami, o'sha qanaqa sheriklar yetishmaydi deb o'ylayman. Shuning hisobiga bizda oldinda momentlar kam bo'ladi. Shuning hisobiga bizda gollar ham kam, g'alaba ham kam. Juda ham bir adekvat javob. Men o'ylagandim, javob berishdan qochasiz deb o'ylagan, to'g'risi, lekin rahmat. Ochuvchasiga gapirganingiz uchun. Orzuingizdagi Barselona. Darvozadan boshlaymiz. Darvozadan. Darvoza bor. Ter Stegen. Ter Stegen himoyachi. Necha taktikada o'ynaymiz? 4-4-3. 4-4-3. Ketdi. 4 ta himoyachi. Shu Alves, Puyol, Puyol, keyin nima desa bo'ladi? Shu Pike, Pike Talima. Bar chapda Alaba hozir. Oldin ham hozir ham yaxshi formada. Aytganim, xohlagan futbolchisini qo'yishingiz mumkin. Bilmayman. O'rtada Dekoni qo'yaman. Ronaldinho. Keyin Rivaldo. Onda Messi. Oldinda Eto. Chap tarafda esa kim? Chapda kim qo'ysam bo'lar ekan? Kimni qo'yasiz? Oxirgi futbol tur 3-3. Messi, Samuel va chapda Neymar. Neymar. Asvara. Neymar. Neymar bo'ldi. Bosh murabbiy Pep Gvardiola. Pep Gvardiola. Vanno. Jazirbek Yaxshiboyevni tuzgan jamoalar va orzulardagi Barselona. Xayrlashamiz. Men rahmat deyman shu ko'rsatuvga chaqirganingiz uchun. Sizga rahmat. Muxlislarga aytar gapim. Xudo xolasa keyingi o'yinlarda ham shu O'zbekiston muxlislarini xursand qilishga harakat qilamiz. Shu. Juda ham kam gap, lekin savoliga konkret javob beradigan, gapni aylantirmaydigan o'zbek futbolchisi bugungi kunda Sherif jamoasi sharafini himoya qilayotgan bizning legionerimiz Jasurbek Yaxshiboyev aynan ofsayd ko'rsatuvi mehmon edilar. Meni nazarimda ortiqcha ta'rifga hojat yo'q. Keyin ko'rsatuvlarda ko'rishguncha omon bo'ling.